aka. Va alaykum assalom. Bitta non bilan makaron berib yuboring. Oyim aytdilar, daftaringizga yozib qo'yarkansiz. Menga qaralaring, jonga tegib ketdilaring. Oldingi qarzlaring o'zi 1 milliondan oshib ketdi. Borib oyingga aytgin. Oldin qarzlarni to'lasan. Iltimos, aka, bera qoling. Qo'y, bor, boshimni ortmagin. Pulimiz bo'lganda olib chiqib beraman. Puling bo'lganda kelasan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, aka? Rahmat. Kim bolasi bu? Orqa mahallada Abduqodir bor edi, rahmatli. O'shani o'g'li. Onasi hali u kerak, hali bu kerak deb chiqazaveradi. O'zi qarzi ko'p. Men bularni boqamanmi yo o'zim bolalarimni boqamanmi? Bolam, oting nima? Azbek. Rahmatli adang yaxshi odam edi. Ko'pchiligiga yordam tegan. Menga ham ko'p yaxshiliklar qilgan. Daftaringizni oling. Mana 1 million qarzligi. Mana yana 1 million. Shu bola nima kerak bo'lsa hammasini qilib bering. Xo'p, bola. Mabodo yetmasa menga yozib qo'yasiz. Bolam, bugundan boshlab bu do'kondan qarzinglar yo'q. Nima kerak bo'lsa bemalol chiqib olib ketaverasan. Rahmat aka. Sog' bo'ling.